Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Urushni o'rganish instituti Kreml hal qiluvchi strategik harakatga tayyorlanyapti. Jahongir Ortiqxo'jayev so'nggi 9 oyda Toshkent budjetini qaysi sohalarga yo'naltirgani ma'lum bo'ldi. Bahmutdagi Ukraina harbiylariga Starlink sun'iy yo'ldosh aloqa terminallari va 80dan ortiq dronlar topshirildi. Elektr tarmoqlar va transformator punktlarida yuzaga kelgan nosozliklar hal etilmoqda. Qodirov: "Biz Ukrainani olishimiz kerak. Uni qo'shib olishni istamasak ham, bu yerdagi hukumatni o'zgartirishimiz kerak." Toshkent hamma tuzatmoqchi bo'lgan singan oyna. Amerikalik yozuvchi Toshkentning bo'lajak hokimiga murojaat qildi. Hozirgi sovuq kunlarda sizlarga Viti konditsionerlarini taklif etamiz. Viti konditsionerlari salqinlikni -16 gradusgacha, issiqlikni esa +40 gradusgacha ushlab beradi. Og'izni quritmaydi va ko'zni achishtirmaydi. Ustiga-ustak uni o'rnatish juda qulay. Shunchaki devordagi mixga ilib qo'ysangiz bas, 25-30 kvadrat metrgacha bo'lgan xonalarni isitib beradi va xona haroratini bir xilda saqlaydi. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Jahongir Ortiqxo'jayev so'nggi 9 oyda Toshkent budjetini qaysi sohalarga yo'naltirgani ma'lum bo'ldi. Jahongir Ortiqxo'jayev 2022 yilning 9 oyi davomida Toshkent shahar budjetini qanday tashkil etgani ma'lum bo'ldi. Bu haqda e-qaror tizimi ma'lumotlariga tayanib, Bakiro Telegram kanali xabar berdi. Qayd etilishicha, yarim yillik yakunlarda bo'lgani singari 9 oylik davrda ham Toshkent budjetini ijro etishda ijtimoiy sohaga tegishli siyosat davom etgan. Jami 172 milliard so'm tejab qolingan bo'lsa, shundan 76 milliard so'm ta'lim, 75 milliard so'm tibbiyot yo'nalishi dan hisob qilingan. Metropoliten uchun kompensatsiya 271 milliard so'm. Shahar transporti zarari 266 milliard so'm. Issiqlik ta'minoti subsidiyalari 358 milliard so'm. Fuqarolarga yetkazilgan zararlarni qoplash 32 milliard so'm xarajatlari prognozga nisbatan 100% ishlatilgan. Iqtisodiyot yo'nalishida eng katta xarajatni obodonlashtirish xarajatlari tashkil etgan 1135 milliard so'm. Toshkent shahar budjetining qo'shimcha manbalari hisobidan qurilishga 347 milliard so'm. Yo'llar qurilishiga 238 milliard so'm. Markaziy ko'chalar asfaltlashga 42 milliard so'm sarflangan. Tarkibi yopiq holda qoldiriladigan boshqa xarajatlar 880 milliard so'mga yetgan. Urushni o'rganish instituti Kreml hal qiluvchi strategik harakatga tayyorlanyapti. Kreml kelgusi 6 oy ichida tashabbusni qayta qo'lga kiritish va Ukrainaning operativ muvaffaqiyatlari seriyasiga chek qo'yish uchun hal qiluvchi strategik harakatlarga tayyorlanayotgan bo'lishi mumkin. Bu haqda AQSh urushni o'rganish instituti yangi hisobotida aytilgan. Tahlilchilar bunday harakatlar uchun bir-birini istisno qilmaydigan bir necha variantlarni ko'rib chiqyapti. Shu tariqa Rossiya armiyasi Luhansk viloyatida yirik hujum uyushtirishga harakat qilishi mumkin deb hisoblaydi urushni o'rganish instituti. Shu bilan birga Rossiya qo'shinlari yoki Zaporojye viloyatlarida hujum uyushtirishlar gumon va bu hududlarda mudofaa amaliyotlariga ustuvor ahamiyat berishadi, deydi tahlilchilar. Hisobot mualliflari yana bir hal qiluvchi strategik harakat sifatida Rossiya tomonining Ukrainaga qarshi hujumini qaytarish va Ukrainani tashabbusdan mahrum qilish, uning mexanizatsiyalashgan kuchlari muhim qismini yo'q qilish bo'yicha ehtimoliy urinishlarni kengaytirgan. Bu Rossiya harbiylariga qarshi hujumni rivojlantirishga imkon berishi mumkin, deya qo'shimcha qildi urushni o'rganish instituti ekspertlari. Shu bilan birga Rossiya armiyasining Ukraina shimoliga hujum qilishi hozircha darguma, deb hisoblaydi tahlilchilar. Ularning so'zlariga ko'ra, hozirgi vaqtda Belarusdagi Rossiya kuchlari tezkor zarba berish guruhi uchun zarur bo'lgan qo'mondonlik va nazorat tuzilmalari o'rnatgani haqida hech qanday dalil yo'q. Biroq Kreml rejalashtirgan G'arb 2023 va Ittifoq qalqoni 2023 mashg'ulotlari oldidan Belarusdagi Rossiya harbiy ishtirokini kengaytirishi mumkin, deya ta'kidlaydi hisobot mualliflari. Elektr tarmoqlari va transformator punktlarida yuzaga kelgan nosozliklar hal etilmoqda. Guliston shahar Nabahor mahallasidagi quvvati 400 kilovatt bo'lgan transformator punktida sodir bo'lgan nosozlikni bartaraf etish maqsadida 630 kilovatt soat bo'lgan yangi transformator o'rnatildi. Guliston tumani Ibrat mahallasidagi 228 sonli transformator punktiga qo'shimcha ravishda quvvati 100 kilovatt bo'lgan yangi transformator o'rnatildi. Uchtepa tumanida nosoz holga kelgan transformator punktlari yuqori kuchlanishga almashtirildi. Shikastlangan elektr uzatish tarmoqlari ta'mirlanmoqda. Shayxontohur tumani Huvaydo mahalla fuqarolar yig'in hududidagi elektr uzatish tarmog'idagi yuzaga kelgan nosozlik bartaraf etilib, elektr ta'minoti tiklandi. Aholi xonadonlarni elektr energiyasi bilan ta'minlash kelib chiqayotgan nosozliklarni tezkorlik bilan bartaraf etish maqsadida Samarqand shahar elektr ta'minoti korxonasi xodimlari kun-tun faoliyat olib borishmoqda. Farg'ona shahar Ibrat hamda Temur mahallalarida elektr energiyasi bilan ta'minlovchi elektr uzatish kabel tarmog'idagi avariyali uzatishlar bartaraf etildi. Farg'ona shahrining Yangiyo'l, Zardor, Madadkor, Ma'rifat hamda Oybek mahalla fuqarolar yig'inlari hududlarini elektr energiyasi bilan ta'minlovchi elektr uzatish kabel tarmog'ida favqulodda avariyaviy nosozlikni bartaraf etish ishlari yakunlandi. Qodirov: "Biz Ukrainani olishimiz kerak. Uni qo'shib olishni istamasak ham, u yerdagi hukumatni o'zgartirishimiz kerak." Checheniston rahbari: "Rossiya istasa Zelenskiy va uning barcha odamlarini yo'q qilishiga amin."
Toshkent hamma tuzatmoqchi bo'lgan singan oyna. Amerikalik yozuvchi Toshkentning bo'lajak hokimiga murojaat qildi. Amerikalik yozuvchi Toshkent shahridagi muammolar va kelajakda amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar bo'yicha o'zining taklifini bildirdi. Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlari mana tarjimoni amerikalik yozuvchi Mark Ris Toshkentning bo'lajak hokimiga poytaxtni obodonlashtirish bo'yicha takliflari bilan murojaat qildi. Men yangi hokimga shaharni odamlarga yanada qulayroq qilish uchun bir necha takliflarni bildirmoqchiman. Yangi hokim buni o'qiydi degan umiddaman. Bularning barchasini Toshkent juda sevadigan inson sifatida aytyapman, deb yozadi. Mark Ris yangi hokimga yo'llarni ta'mirlash, yashil maydonlarni kengaytirish, barqaror suv yo'llarini yaratish va jamoat transportini yaxshilashni, daraxt ekishga e'tibor berishni taklif qildim. Toshkent Dubay emas, sizda suv omborlari bor. Siz toshkentliksiz, kamchiligingiz bo'lsa ham mag'rur bo'ling. O'zingizni yo'qotmang. Menga Dubay yoqadi, lekin Toshkentni ko'proq yaxshi ko'raman, deydi Ris. Bundan tashqari muallif daraxtlar bilan bog'liq muammoni qayd etdi. Bu baland binolar bilan sizni hech kim eslamaydi. Shaxmatchilar Osmonopar bino qurgan gemal soyada salqin joy bergan hokimni duo qiladi. Vaziyatni yaxshilash va yashil bog'lar yaratish uchun Yaponiya, Yevropa ittifoqi, AQSh, Xitoydan daraxtlar olib keling, deb yozgan Mark Ris. Baxmutdagi Ukraina harbiylariga Starlink sun'iy yo'ldosh aloqa terminallari va 80dan ortiq dronlar topshirildi. Bir necha o'nlab Starlink sun'iy yo'ldosh aloqa terminallari va 80dan ortiq dronlar Baxmutdagi Ukraina harbiylariga topshirildi, deya ma'lum qildi Ukraina raqamli transformatsiyalar vaziri Mikhail Fedyarov. O'tgan yilning 20-dekabrida Fedyarov AQShning SpaceX kompaniyasi va uning bosh direktori Elon Musk Ukrainada elektr energiyasining keng miqyosdagi uzilishi yuz bergan taqdirda foydalanish uchun 10 mingta Starlink sun'iy yo'ldosh internet terminallarini yetkazib berishini xabar qilgandi. AQSh Germaniyada ukrainalik harbiylarni tayyorlashni boshladi. Amerika harbiylari Germaniyada Ukraina harbiylarini jangovar tayyorgarlikdan o'tkazishni boshladi. Bu haqda AQSh qurolli kuchlarining shtab boshliqlari birlashgan qo'mitasi raisi Mark Milliyga tayanib, Associated Press agentligi xabar berdi. AQSh harbiylari tomonidan Ukraina qo'shinlari uchun yangi kengaytirilgan jangovar mashg'ulotlar Germaniyada yakshanba kuni boshlandi, deyiladi agentlik xabarida. Ma'lum qilinishicha 500 ga yaqin askardan iborat batalyon yaqin 5-8 hafta ichida jang maydoniga qaytadi. Mirziyoyev mas'ullarga uyma-uy yurib, aholidan xabar olishni buyurdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev mas'ullarga uyma-uy yurib, aholidan xabar olish bo'yicha topshiriq berdi. Bu haqda prezident huzuridagi energiya resurslari ta'minoti yuzasidan yig'ilishda ma'lum qilindi. Mazkur yig'ilishda hokimlar, sektor rahbarlari, mahalla raislari, hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari va xotin-qizlar faollari uyma-uy yurib, aholidan xabar olishlari kerakligi ko'rsatib o'tildi. Yong'inni oldini olish bo'yicha amaliy va tushuntirish ishlarini kuchaytirish, xonadon-xonadon isitish vositalaridan to'g'ri foydalanish bo'yicha tushuntirish ishlarini tashkil qilish bo'yicha topshiriq berildi. Yig'ilish yakunida tegishli mutasaddilar va hududlar hokimlari hisobot berdi.